O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun tadbirkorlik faoliyatida litsenziyalash va ruxsatnomalar berish tartibini tubdan takomillashtirish bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Ma'lumki, mamlakatimizda tadbirkorlik subyektlarining huquqlarini himoya qilish, davlatning iqtisodiyotdagi ishtirokini kamaytirish, xususiy mulkning ustuvorligini yanada kuchaytirish, biznes tashabbuslar, startaplarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilgan islohotlar izchil amalga oshirilmoqda. Sohadagi ijobiy o'zgarishlarda prezidentimizning 2018-yil 11-apreldagi tadbirkorlik faoliyati sohasidagi litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillarini yanada qisqartirish va soddalashtirish, shuningdek, biznes yuritish shart-sharoitlarini yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni dasturi amal bo'lib xizmat qilyapti. Ishbilarmonlar zamonaviy talablarga javob bermaydigan litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillari saqlanib qolayotgani, shuningdek, hanuzgacha ayrim vakolatli organlar tomonidan litsenziya va ruxsatnoma berish xususiyatiga ega hujjatlarni rasmiylashtirishda ma'muriy tartib-taomillarning cho'zilish holatlari bilan to'qnashayotganiga e'tiroz bildirayotgani sir emas. Davlatimiz rahbari Oliy Majlisga murojaatnomasida tadbirkorlik faoliyati da litsenziyalash tartibini qayta ko'rib chiqish va yaxshilash yuzasidan aniq vazifalar belgilab bergan edi. Ilg'or xorijiy tajriba asosida litsenziya va ruxsatnomalar turlarini qisqartirish, ularni berish tartibini soddalashtirish va tegishli talablar bajarilishini monitoring qilishning oshkora mexanizmlarini ishlab chiqish hozirgi davr talabidir. Ushbu vazifalarni amalga oshirish maqsadida maxsus ishchi guruh tuzilgan. Yig'ilishda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mazkur ishchi guruh ishini tashkil etishdagi asosiy yo'nalishlar belgilab berdi. Hamda tadbirkorlik faoliyatida litsenziyalash va ruxsatnomalar berish tartibini tubdan takomillashtirish bo'yicha ustuvor vazifalarga alohida to'xtalib o'tdi. Mamlakatimizda izchil islohotlarni hayotga tatbiq etish, tadbirkorlik va ishbilarmonlik muhitini yaratishda shu paytga qadar odamlarni qiynab kelayotgan litsenziya berish tizimini qayta ko'rib chiqish hamda qisqartirish ekspertlar ta'biri bilan aytganda ijtimoiy iqtisodiy hayotimizdagi yana bir muhim tarixiy qadamlardan biridir. Murojaatnomada litsenziya berish tartibini va litsenziyalarni sonini keskin qisqartirish bo'yicha xalqimizga aytgan edik. Umuman tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha litsenziyalarni ahamiyati, o'zi 33 davlat idoralari litsenziya bersa, bitta qurilish idorasining o'zi 35 ko'p beradi. Yoki axborot texnologiya sohalarida 34 kimga kerak? Yoki ta'lim inspeksiyasi 438 sog'liqni saqlashda ham 80 yaqin litsenziya beriladi. Kim kafolat beradi erda korrupsiya yo'qligiga? Bitta advokatga 33 ming odam to'g'ri keladi. Adolat qayerda? 2009-yilda qaror chiqqan. Nimaymish? O'zi yurist yo'q. Advokat bo'lish uchun 2 yil borib yurist bo'lib ishlab ketish kerak. Umuman litsenziya olish mumkin emas-da agar bunda o'ylab ko'rsa. Vaqt soat keldi, endi buni hammasini qisqartirish kerak. Meni qiynayotgan masala litsenziyalarni va ruxsatnomalarni berish qanday tartibda va muddati. Tartib bilan muddati yo'q. Shuning uchun mutlaqo qayta ko'rib chiqish vaqt soati keldi. Mana shu masalalarda agar biz joy-joyiga qo'ymas ekanmiz, hamma sohamizda rivojlanish orqada ketaveradi. Yig'ilishda inson sog'ligiga va jamiyatga ziyon yetkazmaydigan faoliyat turlari litsenziyalashdan chiqarib tashlanishi lozimligi alohida ta'kidlandi. Masalan, o'quv markazlaridagi o'qitish jarayoni fuqarolarning hayoti va sog'ligiga ziyon yetkazmasa-da litsenziyalanadi. Ayni paytda ayrim litsenziya shartlari sohada raqobatni ham cheklamoqda. Xususan, kredit tarixi to'g'risidagi ma'lumotlarni tarqatish bilan yagona kredit byurosi shug'ullanib, bozorga boshqa tadbirkorlar kirishiga deyarli imkon yo'q. Kredit byurosi o'sini ochish uchun kamida 10 tijorat bankining roziligini olish talab etiladi. Mavjud 30 bankdan 26 ushbu yagona kredit byurosining muassisi hisoblanib, qolgan 4 bank yangi byuro tashkil etishga rozilik bergan taqdirda ham tashabbuskor litsenziya ola olmaydi. Shu bilan bir qatorda tadbirkorlik faoliyatini tartibga solishning muqobil usullarini keng joriy etish lozimligi qayd etildi. Xorijiy tajribada litsenziyalash o'rniga xabardor qilish, majburiyatni sug'urtalash, o'zini o'zi boshqarish texnik tartibga solish kabi muqobil usullar mavjud. Misol uchun turar joy obyektlarini noturar sifatida qayd etish uchun tadbirkor alohida ruxsatnoma olishi kerak. Vaholanki, buning uchun davlat idoralari xabardor qilinsa kifoya bo'lishi mumkin. Xuddi shunday rieltorlik, auditorlik, sud boshqaruvchiligi kabi faoliyat turlari bilan shug'ullanuvchilarning javobgarligini sug'urtalash yoki o'z-o'zini boshqarish tizimlariga o'tkazish mumkin. Shu munosabat bilan adliya va favqulodda vaziyatlar vazirligi
vazirliklari hamda davlat aktivlarini boshqarish agentligiga 2 oy muddatda tadbirkorlik faoliyatini tartibga solishning muqobil usullarini joriy qilish vazifasi yuklatildi. Davlatimiz rahbari litsenziya va ruxsatnomalar berish tartibi va muddatlarini ham qayta ko'rib chiqish zarurligini ta'kidladi. Adliya vazirligiga 1 oy muddatda litsenziya va ruxsatnoma berish muddatlari va to'lovlarini o'rganib chiqib, ularning shartlarini aniq belgilash yuzasidan topshiriq berildi. Ushbu yig'ilishda bu boradagi muammolar atroflicha tanqidiy tahlil qilindi. Chunki biz bitta narsaga e'tibor qilishimiz kerak. Litsenziyalar va ruxsat berish bu tadbirkorlik faoliyatini endi boshlanayotgan paytdagi davlat bilan duch keladigan qadami. Bugungi kunda 52 mingta masalan tadbirkorlik subyektlari u yoki bu ruxsat berish hujjatlari asosida o'z faoliyatlarini amalga oshiradi. Bugungi shiddat bilan o'zgarayotgan respublikadagi islohotlarga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu borada ham ancha yig'ilib qolgan muammolarimiz bor. Birinchidan bu boradagi byurokratiyaning mavjudligi, ikkinchidan shaffoflikning mavjud emasligi, ya'ni har bitta organ o'zini, demak, bu boradagi yondashuviga ega. Bu yondashuvlar tadbirkorning manfaatiga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Shu nuqtadan nazardan biz bugun topshiriq oldik. 100% hamma, demak, bugungi kundagi 266 ta litsenziya faoliyat yo'nalishi bo'ladigan bo'lsa yoki 138 ta ruxsat berish hujjatlari bo'ladigan bo'lsa, barchasi qayta ko'rib chiqiladi. Muhtaram prezidentimiz Oliy Majlisga murojaatida litsenziya sohasini takomillashtirishni ilgari surdilar. 2-3 barobar kamaytirish degan vazifani qo'ydilar. Shuning uchun tegishli ishchi guruh bugungi kunda ishlayapti. 50% tahlilini tugatdik. Endi yaqin kunlarda qolgan 50%ni ham tugatib, bu borada uzil kesil aniq algoritmlar asosida ishlaydigan tizim yaratiladi. Chunki litsenziya bu yuridik va jismoniy shaxslarning, ya'ni aholining huquq va manfaatlariga zarar keltirishi mumkin bo'lgan sohalarda, jamoat xavfsizligiga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan sohalarda kiritilishi kerak. Ya'ni davlat har bir sohada o'zini ishtirokini, demak, chegarasini belgilab berish kerak. Asosiy bu faoliyatni tartibga soluvchi qonun 20 yil oldin qabul qilingan. Shuning uchun tizimlashtirish, kerak bo'lsa kodeks alohida yaratish, ya'ni kompleks tarzda litsenziyalash va ruxsat berish tizimini kompleks tarzda tartibga soladigan yagona hujjat ishlab chiqish bo'yicha ham biz topshiriq oldik. Bugungi kunda eng maksimal muddat qonunchilik bilan belgilangan 30 kun. Amaliyotda bu borada muammolar bor, buni ham tan olishimiz kerak. Shuning uchun yangi elektron tizim yaratiladiki, barcha organlar o'sha tizimga bog'lanadi. U yerda davlat nazorati ham amalga oshiriladi, jamoat nazorati ham amalga oshiriladi. Yagona platformada kuzatib turish imkoniyatlari yaratiladi. Undan tashqari, ba'zi holatlarda tadbirkor litsenziya olish uchun uzoq vaqt davomida sarson bo'lib, kerakli hujjatlarini to'plab topshiradi. Biroq arzimagan sabablar bilan uning arizasi qaytariladi. Yig'ilishda prezident Shavkat Mirziyoyev litsenziyalash jarayonlariga zamonaviy texnologiyalarni to'liq joriy qilish zarurligini qayd etdi. Litsenziyalarning 79% ruxsat beruvchi hujjatlarning 80% hanuzgacha qog'oz shaklida berilmoqda. Litsenziya axborot tizimlari kompleksi 2014-yilda tashkil etilganiga qaramay, bugungi kunda bu portal deyarli faoliyat yuritmayapti. O'tgan yili 4000dan ortiq litsenziya bir darcha tamoyiliga rioya qilinmasdan berilgan. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi hamda Adliya vazirligiga joriy yil 1 avgustga qadar litsenziya berish bilan bog'liq barcha jarayonlarni to'liq avtomatlashgan yagona elektron tizimini ishga tushirish vazifasi qo'yildi. Muhtaram prezidentimizni parlamentga murojaat nomasida topshiriqlari bo'lgan edi litsenziya va ruxsatnomalarni 2-3 barobar qisqartirish bo'yicha. Bu tartibda biz bir oy muhlatda ishlaganimizda 266 ta hozirgi litsenziya va ruxsatnomalarini qisqartirish bo'yicha davlat rahbarimizga tegishli vazirlik idorasi rahbarligi hisobot berishdi. Shuningdek, shu majlisimizda prezidentimiz tomonlaridan quyidagi topshiriqlar berildi va birinchidan bu ruxsatnomalarini va litsenziyalarini rivojlangan davlatlarning tajribasiga inobatga olgan holda qanday darajada yana qisqartirsa bo'ladi deb bir oy muhlat berildi va Vazirlar Mahkamasida har bir 33 ta vazirlik idoralar shu litsenziyalovchi organlar bilan birgalikda ishlab chiqiladi. Ikkinchi topshiriq sog'lik salomatligini
bevosita bog'liq yoki jamiyat xavfsizligini bevosita bog'liq litsenziyalarini aniq ravshan shundan birgalikda shunaqa mustahkam bo'lishligini va bu rioya qilishini qonun ustuvorligini ta'minlashda bu topshiriqlarni ikkinchi yo'nalishda berildi. Uchinchi yo'nalish, afsuski, ko'p yildan buyon informatsion texnologiya litsenziyalovchi organlar tomonidan taqdim etilmagan tufayli litsenziya olaman degan tadbirkor yoki boshqa shaxslar juda ko'p byurokratiyaga duch bo'lishyapti. Shuningdek, avgust oyigacha Mininfokomga topshirig'iga binoan elektron platforma asosida har bitta qolgan litsenziya va ruxsatnomalarini oladigan tadbirkorlar yoki litsenziya berish sarson-sargardonlik korrupsiya masalalarini bartaraf qilish masalalari bo'yicha juda katta topshiriqlar bo'ldi. Yana muhtaram prezidentimiz tomonlaridan litsenziyadan keyin faoliyatini tekshirish jarayonini shaffoflik, adolatlik va korrupsiya man etilish bo'yicha topshiriqlarni oldik. Savdo-sanoat palata tomonidan biz hozir tadbirkorlarni orasida juda ko'p so'rovnoma o'tkazyapmiz. Savollar nimadan iborat? Shu litsenziya paytida, olish paytida siz byurokratiyaga duch bo'lganmisiz yo'mi? Korrupsiya masalalar bormi yo'mi bu litsenziyada? Kerakmi o'zi bu yo'qmi bu litsenziya? Ishlayaptimi yo'qmi? Shu so'rovnomada biz litsenziyatlardan yana bir iltimos qilardik, bu so'rovnomalarga yaxshi javob bersangiz, albatta bu tadbirkorlarni ovozini eshitgan holda juda katta topshiriq bo'ldi davlat rahbarimizdan. Bizga hozir biznes muhitini bu litsenziyalarni takomillashtirishni ham, kamaytirishni ham va litsenziya qolganlarini juda qonun doirasida rioya qilishdan shug'ullanmasak, biz biznes muhitda juda ko'p qiyinchiliklarga duch bo'lamiz. Hozirda litsenziya va ruxsat etuvchi hujjatlarni aniq ro'yxati va berilish tartibi, demak, yagona hujjatdan ro'yxatga olinmagan. Shunday muhtaram prezidentimiz aytib o'tdilarki, tadbirkorning faoliyat 62 turdagi faoliyati litsenziya berilishi belgilangan. Shu bilan birga har bir turdan kelib chiqib, ya'ni 266 ta faoliyati litsenziyalanadi. Vazirlar mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan ro'yxatda 134 ta ruxsat beruvchi hujjatlar, demak, mavjud, lekin aslida undan ham ko'proq bu ro'yxatda. Mana hozir yana bir narsani aniq aytib o'tdilar, demak, fuqarolarni qonun bilan, demak, sog'lig'i, huquqi va manfaatiga zarar keltiradigan bo'lsa faoliyat, buni, demak, litsenziya bilan tartibga solinadi. Agarda zarar keltirmaydigan bo'lsa, buni qaytadan ko'rib chiqish kerak. Shu bilan birga alohida o'quv kurslari bo'yicha ham to'xtalib o'tdilar. O'qitish, kasb-hunar o'rgatish, oilaga tayyorlash markazlari litsenziyalanishi belgilangan. Lekin haqiqatda markazlar tomonidan hujjat, demak, diplom, shahodatnoma yoki guvohnoma berilmaydi. Bu esa ta'lim sohasida xususiy sektorni rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Shu bilan birga hozir muhtaram prezidentimiz barcha litsenziya va ruxsat beruvchi hujjatlarni qisqartirish, berilish tartibini ham soddalashtirish bo'yicha topshiriq berdi. Endi bu bo'yicha litsenziya ruxsat etuvchi hujjatlarni elektron shaklda berishni, tizimini joriy etish bilan maxsus blankalarda berish tartibidan voz kechish kerakligini aniq ettilar. Biznes ombudsmanga bu hujjatlarni berilishi tartibi, shu bilan ruxsatnoma berish muddatlarini buzganlik holatlari, asos rad qilinganlik holatlari bo'yicha nazorat qilishi topshiriqlarini berdilar. Prezidentimiz tomonidan bugungi berilgan topshiriqni to'liq sifatli bajaramiz. Davlatimiz rahbari shuningdek litsenziya talablariga rioya etishni monitoring qilishning yangi oshkora tizimini joriy qilish lozimligini ko'rsatib o'tdi. Masalan, yong'in nazorati organlari yong'inga qarshi vositalarni o'rnatuvchilar faoliyatini nazorat qilishi kerak bo'lsa-da, bunday nazorat tizimi amalda mavjud emas. Ilg'or xorijiy tajriba asosida barcha litsenziya talab qiluvchi faoliyat turlarida avtomatlashtirilgan risk analiz tizimini va masofaviy nazoratni yo'lga qo'yish zarurligi aytib o'tildi. Bundan tashqari prezidentimiz ta'kidlaganidek, sohada korrupsiya va turli suiiste'molchiliklarning oldini olish maqsadida jamoatchilik nazorati tizimini joriy qilish talab etiladi. Yig'ilishda mutasaddilar olib borilayotgan ishlar hamda har bir tarmoq kesimida qaysi litsenziya va ruxsatnomalarni qisqartirish mumkinligi to'g'risida axborot berdilar.